Bizning bu ojizlik ila, hokisorlik ila, gunohlarimizdan qo'rqqan holda, bo'yinlarimizni ekkan holda, qalblarimizni huzun egallagan holda, ya Alloh, o'zingga ojizlik ila xalqimiz bilan aytgan 10 milliarddan oshiq istig'forimizni 100 milliarddan ziyod istig'forlar, behisob istig'forlar o'rnida qabul ayla ya Alloh. Parvardigor olam, ag'ithna ya Alloh, yomg'ir yog'dirgin ya Alloh, yomg'ir yog'dirgin ya Alloh, yomg'ir yog'dirgin ya Alloh. Havomiz iflos bo'lgan bo'lsa, qalbimizning kirligidandir. Avvalo qalbimizni poklagin, so'ngra havomizni musaffo qilgin. Ya Alloh, qalblarimizni tozalagin, havoyimizni tozalagin, gunohlarimizni tozalagin ya Alloh. Parvardigor olam, butun jamoat ila, o'zingning muxlis bandalaring ila, hokisorlik ila qo'llarimizni senga ko'tarib, Rasuling sallallohu alayhi va sallamga ergashgan holda, u zotning sunnatlarini ihyo qilgan holda, salatul istisqodan so'ng, uning xutbasidan so'ng, tahvili ridoni sunnatga ergashib qilgandan so'ng, duoga, istig'forga qo'limizni ochib o'zingdan so'rayapmiz. Ya Alloh, biz gunohkor va ojiz bandalaring sening rahmatingga, avfingga, lutfu marhamatingga muhtojmiz. Bizlarni kechirgin ya Alloh, bizlarni avf etgin ya Alloh. Biz bandalarimiz, gunohga moyil bandalaringni kechirgin ya Alloh. Bizga yomg'ir bergin, yomg'ir yog'dirgin, hosilimizga baraka bergin, xalqimizni rizqini butun qilgin, davlatimizni ustun qilgin, davlat rahbarimizni xayrli ishlarga madadkor bo'lgin, muftiy hazrat boshliq ulamolarimizni islomda jonboz qilgin, islomda shijoatli aylagin, qilayotgan solih amallarda o'zing yordamchi bo'lgin. Har bir bandang ya Alloh istig'for aytdi va aytmoqda. Ularning tillaridan, ularning dillaridan istig'forlarni qabul ayla ya Robbil alamin.